Lot nima o'zi ous qanday qilib o'lchanadi barchaga tek profit siz trading sohasiga kirib kelmoqtasiz va har xil treyderlarning 5000 punkt yoki 3000 punkt yoki pips degan narsalari sizning boshingizni ortib yubordi va men aniq tasdiqlangan pips bilan punktni sizga ko'rsatib beraman va bu orqali siz qancha daromadga yoki minusga kirishingizni sdelka ochmasingizdan turib bilasiz biz misolimizda trading ni emas balki MetaTrader 5 da ko'rib chiqamiz qani ketdik hozirda How howu holatida ikki lik zonada narxni tashkil etadi ikki da bu nima degani Pips ni biz qanday qilib o'lchaymiz hozirda ikki lik zonada turibdi ikki ming ikki o'n yetti ikki va ko'rib turganimizdek ikki ming bir yetmish uch adashib ketibman hechqisi yo'q <laughs> videoni ko'rishdan oldin sizga qiyin bo'lmagan layk like tugmasini bosing va kanalga подпискаni bosib qo'yib keyingi video rolik mavzusi qaysi mavzuda bo'lishini yozsangiz biz sifatli va tushunarli videolarni qilamiz layklar like esa bizga juda katta motivatsiya beradi siz bilmasligingiz mumkin lekin bizga anchagina yaxshi motivatsiya bo'ladi videoni davom ettiramiz o'n yetti ikki ming bir yetmish uch to'g'ri topdim deb o'ylayman qani ketdik endi bu yerda qaysi biri pips va punkt nimaligini ko'rib chiqamiz hisoblab ko'radigan bo'lsak bizga how usd parasini o'zida nuqtadan keyingi birinchi son bizga pipsni anglatadi juda ko'p treyderlar chalkashtirib yuborishadi pips, chal pips punktni adashtirib yuborishadi lekin bunaqa hisoblasangiz siz yetmish foiz amerikannits treyderlar bilan bir xil hisoblaydiganlar o'rniga kirasiz ya'ni bu yerda ko'rib turishimiz mumkin ikki 17dan 2001 73gacha narx o'zgargan ya'ni ko'rib turishimiz mumkin 21 dan 17 yettini ayiradigan bo'lsak bizda bu yerda 5 pipsni tashkil etadi osonroq qilib tushunadigan bo'lsak, tak. narx ikki 90da bo'lsa bizaga undan oldingi son unchalik ahamiyatga ega emas ikki ming ikki o'zgardi deb hisoblaylik bu yerda oxirgi nuqtadan keyingi son ko'rib turibmiz 9 va nuqtadan yana bitta keyingi son birligini tashkil etmoqda ya'ni buni 9 dan to'qqizdan birni ayiradigan bo'lsak bu yerda 8 pips foyda yoki zarar videoni oxirigacha ko'ring chunki videoni oxirida qancha lot bilan ochish va risk management haqida qisqacha tushuntirib o'tib ketaman так ko'radigan bo'lsak endi esa sal kattaroq vaziyatlarga o'tamiz ya'ni bu yerda 2017.7 dan narximiz deylik 1995.7 ga 6 ga o'zgardi deb hisoblaylik Biz misol uchun oddiy holatda bularni ayirib olamiz 17 dan 95 beshni ayirsak bu yerda 22 va nuqtadan oldingi son bilan 1 ni tashkil etadi bu degani bizada de 221 pips foyda bo'lishi mumkin edi agarda biz selga ochgan bo'lsak nima qildik bu yerda ikki ming o'n yetti ayirdik bir ming to'qqiz yuz matematika yoki kalkulyatorda hisoblasangiz bo'ladi 17 dan 95 ni ayiradigan bo'lsak 117 yuz -de deb hisoblaymiz bu yerda besh ikki ming bo'ladi va o'n yetti yigirma bir bo'ladi yigirma biru bir bu degani ikki yuz yigirma bir pips degani endi esa punkt bilan pipsni farqini o'rganib chiqamiz juda chalkash to'g'ri man ham ko'rganman pipsni punkt deyishadi punktni pips deyishadi o'zi qanaqa o'lchanadi qanaqa qonun qoidasi bo'yicha qanaqa mani fikrim mani o'lchashim bo'yicha manda o'n pips bir punktga teng degani ya'ni qanaqa bo'ladi o'n pips teng bir punktga va punkt orqali sizlarga juda ham oson hisoblashiglarni necha pul foydaga zararga kirishinlarni bittada topib qo'yadigan instrumentni o'rgataman o'n pips bir punktga teng bo'ldi juda ham yaxshi endi ko'rib chiqadigan bo'lsak osonroq qilib o'lchaymiz va kattaroq sonlarda misol <imusalı> uchun oltinning narxi hozir ikki ming nuqta ikki zonada deb hisoblaylik va 1880 yo'q bir ming deb hisoblaylik xuddi biz avval 1000 pips foyda qilgandek foydani ham ko'rishingiz mumkin bularni o'quvchilarimiz bilan birga qilgan edik ko'rib turganingizdek bu yerda nechi bo'ladi Tak 2002 dan 1902 ni ayiradigan bo'lsak bu yerda 100 va 1000 pipsni tashkil etadi chunki 100 100 qoldi va nuqtadan keyingi son biz uchun 1 pipsni tashkil etardi demak bizda 100 punkt yoki yokida 1000 pips foydada bo'lar ekanmiz ko'rib turganingizdek juda ham oson eng oson varianti 2002 dan 1902 ni ayirasiz va sizni javobingiz bu yerda yuz punktni tashkil etadi punkt bo'yicha hisoblashni ko'rsataman bir ming to'qqiz yuz to'qson beshdan ikki ming beshgacha narx o'zgardi deylik bu yoqda juda ham oson o'n punkt o'zgardi tayyor juda ham oson endi punktni bizani hode nechi pul foyda olib kelishini ko'rsataman va o'zingiz bemalol bitta qarashda nechi pul foyda zararga kirishingizni osonlik bilan o'rganib olasiz так bu yerda yozadigan bo'lsak 001 lot 010 lot va albatta 1 lot 10 lot va 100 lotni yozamiz так bu yerda hammasini bir punkt uchun foyda va zararini yozib o'tamiz juda ham hisoblash oson 1 punkt так 1 punkt to'g'ri bir punkt deb yozamiz 1 punkt deganimiz 10 pipsga teng degani bu yerda bizni foyda yoki zararimiz bir dollar tashkil etadi juda judayam oson birni ko'paytiramiz birga punktga javobi chiqib ketadi misol uchun nol nol yetti bilan ochgan bo'lsak bir punkt yurgani uchun bizaga yetti dollar pul olib keladi ya'ni biza ikki ming ikkidan ochdik sdelkani va ikki ming birgacha ushlab turdik bizada bir punkt foyda bo'ldi ya'ni ikki ming ikkidan ikki ming birni ayirdik bir punkt foyda va bu yerda biz bir dollar foyda qildik agarda bu 1995-ga o'zgarganida 1995-ga o'zgarganida bu bo'lar edi 7 dollarga aylangan bo'lar edi juda ham yaxshi buni tushunib yetdingiz endi agar bu 005 ga aylanganda 005 ga aylanganda bu degani bizaga bitta yurib bergani uchun 5 dollar beradi degani ya'ni xuddi shu misolda ikki ming ikkidan to'qson beshni ayiramiz bu yerda yetti bo'ladi yettini beshga ko'paytirsak o'ttiz besh dollar foyda yoki zararimiz bo'ladi ko'rib turganingizdek juda ham oson Tak. endi nol o'nga keladigan bo'lsak bir punkt uchun foyda yoki zararini ko'rib chiqamiz bu yoqda oson 10 ni ko'paytiramiz 1 ga 10 dollar bo'ladi bu degani 2002 dan narximiz 2001 ga o'zgardi degani bizada de 10 dollar foyda yoki zarar bo'ldi degani judayam yaxshi buni skrinshot qilib o'zingizga saqlab qo'ysangiz bo'ladi albatta bir lot degani bir punkt uchun bir punkt deganda de, ya'ni ikki ming ikkidan ikki ming birga o'zgarishi yoki ikki ming ikkidan ikki ming uchli zonaga o'zgarishini nazarda tutmoqdaman bu yerda bir lot uchun 100 dollar bizaga foyda yoki zarar bo'ladi bir punkt uchun qanday bo'ladi q olamiz mayli hechqisi yo'q 1 punkt bir punkt juda yam oson o'n lot bo'ladigan bo'lsa ming dollar bo'ladi o'n ming dollar ming dollar bo'ladi va yuz lot uchun bitta punkti uchun o'n ming aqsh dollarini olib keladi lotlarga qarab turib sizning foydangiz ham oshib ketaveradi ikki ming oltigacha o'zgardi desa hisoblab ko'ramiz videoni pauza qiling ikki ming ikkidan ikki ming oltigacha o'zgardi agar biza nol nol besh lot o'n lot va yuz lot ochganimizda qancha yoi foyda bo'lardi juda ham yaxshi bu sizni bilimingizni mustahkamlash uchun yordam berdi agar pauza qilib hisoblab chiqqan bo'lsangiz juda ham zo'r sizlarga hisoblab ko'rsataman ikki ming ikkidan ikki ming bu yerda to'rt punkt o'zgarish yoki 40 pips foyda yoki zarar bor qani ketdik nol nol besh bilan ochgan taqdirimizda bizda yigirma dollar bo'lardi chunki beshni ko'paytirsak yi, to'rtga yigirma dollar bo'ladi endi esa nol o'nni ko'paytiradigan bo'lsak nechchi orasidagi farq ikki ming ikkidan ikki ming oltini ayramiz to'rt punkt bo'ladi yoki qirq pips bo'ladi to'rtni ko'paytiradigan bo'lsak o'nga bizada qirq dollar bo'ladi juda hmm, judayam yaxshi juda judayam oson так bir lot bo'ladigan bo'lsa bir lot degani bu 100 degan. oson hisoblash uchun boshni ortmaslik uchun 100 ni 4 ga ko'paytirsang nechchi bo'ladi 400 bo'ladi voy juda ham qiyin nechchi 1000 bo'ladi 1000 min ni biz 4 ga ko'paytirsak nechchi bo'ladi 4000 bo'ladi voy juda ham qiyin hisoblash Bu buyerda ni 4 ga ko'paytirsak nechchi bo'ladi qirq ming dollar plus yoki minus bo'ladi keling endi grafikda ham misollarni ko'rib chiqamiz Tak. misol uchun biz delka ochmoqchimiz sdelka ochmoqchimiz va bu nol o'n bilan va biz hozirgi kirish nuqtasidan kirmoqchimiz ikki ming ikkidan va stopo biza bayga ochganimiz tufayli t k ikki ming ikkilik zona ikki minglik zonaga qo'yamiz va tek profitni misol uchun ikki ming oltilik zonaga qo'yamiz va bu yerda biz o'quvchilarimiz bilan ishlaydigan birga uch strategiyasi bor ya'ni stop loss bilan tek profitni nisbati o'shanga tengligini anglatadi ya'ni biz bu yerda nol lot bilan kirdik va nakirish narximiz 2002, ming ikki tek profz ikki 2006. ming olti ikki ming ayiradigan bo'lsak bu yerda 2000 ming 2008 ikki bo'lishi kerak chunki 60 pip foyda ko'rishimiz kerak Tak, 2002 dan 2008 ayiramiz 6 bo'ladi 6 punktimiz nol ga ko'paytirsak 60 dollar foyda va stop lossimiz 2002 dan 2000 ayirsak punkt yoki yigirma pips bo'ladi bu degani yigirmani ikkini o'nga ko'paytiradigan bo'lsak yigirma bo'ladi agarda siz meta treder to'rt besh ilovalarida registratsiya qilish demo hisob ochish yoki o'ttiz dollarlik bonusni olishni bilmayotgan bo'lsangiz tepadagi videorolikni ko'rib siz o'rganib olishingiz mumkin barchaga rahmat juda ham tushunarli bo'ldi keyingi videorolik mavzusini kommentariyada yozib qoldiring va aynan o'sha şey videorolik mavzusida biz videolarni olamiz ko'rishguncha